Mani qizlarjonlar, bola oldirishga shoshilmang. Nima uchun? Ularni bitta uchinchi homiladorliklari ekan. Uyda ikkita farzandlari bor, bitta bolasi ДЦП. Ну, yuradi, Allohga shukur, o'ziga o'zi xizmat qiladi. Mana ayolimiz, ha, yuradi, xizmat qiladi, deyaptilar. Bu bolasini ginekologimiz aytibdi, oldirib tashlang, bu ham nuqsonli bo'ladi, debdi. Man bunaqa maslahat bermayman, o'rtoqlar. Bitta bola nuqsonli tug'ildi degani ikkinchisi ham nuqsonli bo'ladi degani emas, o'rtoqlar. Salginagina anaqa qilaylik, o'ylaylik. Hozirda tibbiyot rivojlangan, analizlarni topshirib, tekshiruvdan o'tamiz. Ikkinchidan, ДЦП judayam kam protsent bilan tug'ma bo'ladi. Ko'pincha ДЦП orttirilgan bo'ladi, детский церебральный паралич. Chunki bola tug'ruq travmalari hisobiga ko'proq ДЦП bo'ladi. Agar kislorod yetishmovchiligi, boshqa boshqa holatlar ham.